Yurttaşlar, bilaman kanun dairesinde cemiyeti kengayishini xohlayotganlar ko'p. Çünkü biz bana komentariyalardan bu narsani okup, körüp, tushunyapmiz. Lekin bu narsa afsuski amalda kam bo'lmoqda. Mana hozir biz statistikasiga qaraydigan bo'lsak, qonun doirasida mana kanalimizni faqat 33% odam podpiska bo'lib kuzatayotgan ekan. Endi savol tug'iladi. Xo'p, 100% ga ko'tara olmasak ham nimaga 80-90% gacha biz bu statistikani ko'tara olmaymiz? Mana siz videoni tomosha qilyapsiz. Faqat tomosha qilib qolmasdan kanalga podpiska bo'ling. Hamda ushbu videoni tanish bilishlaringizga tavsiya qiling. Ushbu kanalni tavsiya qiling. Qanchalik bizni auditoriyamiz keng bo'lsa, ushbu ko'tarayotgan masalalarimiz, muammolarimiz tezroq hal bo'lishiga siz ham o'zingizni, hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Demak, qarab o'tirmasdan mana shu yerda videoni pastida mana qizil bo'lib ko'rinyapti. Ushbu qizilni ustiga bitta bossangiz, siz podpiska bo'lasiz va qalaqolchikni Все уведомления деген joyiga bosib qo'ysangiz, kanalda chiqadigan yangi videolarimizdan siz birinchilardan bo'lib xabar topasiz. Undan tashqari, kommentariyada fikrlarini izoh qilib qoldiradigan yurtdoshlarimizning orasida ayrimlari haqoratli so'zlarni ishlatib kommentariya qoldiradi. Shuning uchun biz shunday haqoratli so'z yozadigan kommentatorlarimizga ответ yozishimiz kerak. Ya'ni bu bilan biz ularni davolashimiz kerak. Fikirlaringizni xolisona qilib, haqoratli so'z ishlatmasdan kommentariyaga izoh qilib qoldirishingiz so'raladi. Yurtdoshlar, ko'pchilikdan murojaatlar tushmoqda. Hokim qarorini sudga berdik, sud da'voyimizni rad qildi, sud hokimni yonini oldi. Yoki prokuraturaga murojaat qildik, prokuraturada ishimiz hal bo'lmadi degan murojaatlar bo'lmoqda. Bu telefon orqali ham bo'lyapti, yozma ravishda ham kelyapti. Fuqarolar ham kelib, mana shu murojaat bilan yuzlanmoqda. Men shu o'rinda sizlarga bir tushuntirish bermoqchi edim. Qarang, hokimni qaroridan siz norozisiz. Deylik, ko'pincha bugungi kunda fermer xo'jaliklarini yer bilan bog'liq nizolar yuzaga kelmoqda. Endi bunda hokim qaror chiqaryapti, sizni yeringizni olib qo'ygan. Bitta holat fermer xo'jaligi, ekin yer ajratilgan, ekin yerni hokim davlat zaxirasiga qaytarib olyapti deb boshqa birovga ajratayapti. Asos nima desa, asos fermer xo'jaligini o'sha arizasi bir xil holatda bo'lyapti, davlat zaxirasiga qaytarish bo'yicha ariza yozilgan ekan, bizni bundan xabarimiz yo'q degan gaplar bo'lyapti. Yana bir holatda, yana boshqacha holatlar bo'lyapti. Xullas, keyin o'sha fermer xo'jaligi yoki dehqon xo'jaligi yoki fuqarolar hokimning qarorini, ya'ni ularni qo'lidagi qarorini bekor qilish haqidagi qarorini haqiqiy emas deb topish yuzasidan o'sha tumanidagi yoki shahardagi ma'muriy sudlarga murojaat qilyapti. Endi qarang. Sud olyapti-da, ular arizasi bo'yicha ishni ko'rib chiqyapti, lekin arizani rad qilish haqida qaror qabul qilyapti. Nima uchun? Chunki ma'muriy sud ishlar yuritish to'g'risida kodeks bor, ushbu kodeksi 186-moddasi bor. Uning 186-moddasida shunday deyiladi. Mansabdor shaxsning xatti-harakati, bu hokim, mansabdor shaxs deb tushunamiz. Hokimning xatti-harakati bu qaror qabul qilishi, ya'ni qonuniy qabul qildimi qarorni yoki noqonuniy qabul qildimi. Ushbu xatti-harakat ustidan ariza bilan sudga murojaat qilinadi va asos keltiriladi. Men hokimni qaroridan noroziman, sababi meni huquqlarimni paymol qilgan, deyapsiz. Ma'muriy sud ishlar yuritish to'g'risidagi kodeksi aynan 186-moddasida aytibdi. Ushbu hokimni qarori yoki mansabdor shaxsning ma'muriy hujjati qabul qilinganligi sanasidan 3 oy o'tgandan keyin sizni arizangizni sud rad qiladi. Asos 186-modda. Endi shu 186-modda qo'llanmasligi uchun nima qilish kerak? Bir xil ariza ko'yla aytadi. Men dedi, bu hokimning qaroridan yaqinda xabar topdim dedi. Bu 1 yil oldin chiqargan ekan hokim dedi yoki yarim yil oldin chiqargan ekan, men yaqinda xabar topdim dedi.
Aynan şu 186. moddada şunday deyiladi. Ya'ni bilgan, bilishi lozim bo'lgan paytdan boshlab. Bilgan, sizga ma'lum bo'lgan paytdan boshlab 3 oy ichida u arizangiz ko'rib chiqilishi bu qonuniy bo'ladi. Eslab qoling. Deylik, sizga hokim qarori berdi, qo'lingizga 2023 yilda siz hokimning qarorini olyapsiz. Vaholanki qaror 2022 yilda qabul qilingan edi. Siz esa bundan 2023 yilda xabar topdingiz. Demak, siz aynan o'sha 2023 yil shu sana 3 oy muddat o'tmagan sanada sizga ma'lum bo'lgan holatni sudga taqdim qilishingiz kerak. Siz buni asoslab isbotlab berishingiz kerak. Bu qanday bo'ladi? Hokimlikka murojaat qildingiz. Menga ma'lum bo'lishicha siz tomoningizdan mana shu qaror qabul qilingan ekan, ushbu qarordan menga nusxa bering. Sizga hokimlik javob berdi, 2023 yil yaqin mana shu sanada berildi. Siz javobni oldingiz. Mana hokim meni xabarimsiz qaror qabul qilgan, men yaqinda xabar topdim. Mana hokimlikning javob xati. Qarorga ilova qiling, bering, sudda isbotlab bering. Ko'ryapsizmi? Agar siz menga ma'lum bo'ldi, 1 oy oldim ma'lum bo'ldi menga, 2 oy oldim menga ma'lum bo'ldi desangiz, demak sizga nisbatan 186 moddani qo'llab bo'lmaydi. Bu holatda sizning arizangiz qanoatlantirilishi mumkin. Lekin biz odamlar ko'proq nimaga ishonib qolganmiz, unga yon bosdi, bu hokimning qarori baribir. Hokimning qarorini baribir nima qilsa ham sud bekor qilmaydi, boshqa qilmaydi. U noto'g'ri fikr u. Biz avval shu holatlarni isbotlab berishimiz kerak. Sudya ham sizga uni tushuntirib o'tirmaydi, aytib o'tirmaydi. Masalan uchun mana 186 modda bor, bunda 3 oy muddat bergan, men shu 3 oy muddat ichida ko'rmadim bu ishingni, shuning uchun men buni qo'llayman deb sizga uni tushuntirishini berib o'tirmaydi. Qarorda lekin yozadi. Aynan ma'muriy sud ishlab yurish to'g'risidagi kodeksda 189 moddasi, 186 moddasiga asosan arizachini arizasini rad qilish ne lozim topdim deydi-da, mana shu kodeksning moddalarini keltirib o'tadi. Biz bu masalani noto'g'ri tushunamiz-da, birinchi instansiya sudi sotildi, apellyatsiya beramiz, apellyatsiyada ham bo'lmadi, endi oliy sudga boramiz. Endi mana shunaqa advokatlar ham bor. Aynan shunaqa o'rtada odamlarni aldab mana shunaqa pul ishlaydi deganlar ham bor, bu ham mustasno emas. Shuning uchun u gaplarga ishonib yurmaslik kerak, faqatgina to'g'ri yo'li bo'yicha sudlashish kerak. Hokimning qarorini demak siz 2021 yildagi hokimning qarorini 2023 yilga, ya'ni oradan 2 yil o'tgandan keyin sudga beryapsizmi? Sizning qo'lingizda bilishingiz lozim bo'lgan payt, ya'ni qaror qachon chiqqanligini bilmasdan turib beryapsizmi? Demak sizga 186 modda qo'llaniladi. Agar siz 2021 yildagi qarorni 2023 yilda xabar topdingizmi? Xabar topganligingiz sizni bilgan kuningizni isbotlab bersangiz, sizga 186 modda qo'llaniladi. Mana shu narsalarga e'tibor beradigan bo'lsak, men o'ylaymanki, bu borada muammo bo'lmaydi. Shuning uchun sudya oilalariga e'tibor berish kerak, har xil fikrlar bilan yashamasligimiz kerak. Unga yon bosdi, bunga yon bosdi. U bo'ldi, bu bo'ldi. Ayrim bir odamlar gapiga kirib turib, ana endi biz birinchi instansiyada bu sud unaq qildi, biz apellyatsiyada yutamiz yoki bo'lmasa buni oliy sudda yutamiz. Unaqa gap sizlarga ishonmaslik kerak. Asosiy, agar sizning mana shu 3 oy ichidagi asosli faktingiz bo'lmadimi, demak, yaxshisi siz u arizani ham berishdan oldin mana shu holatlarni yaxshilab o'ylanish kerak. Keyin arizangizni berib qo'yib, sudni qarori asosli ravishda rad qilinsa yoki boshqa holat bo'ladigan bo'lsa, unda o'zingizdan kelishingiz kerak bo'ladi. Mana shu narsalarga e'tibor berish kerak. Ko'p mana shu murojaatlar bo'lyapti. Ko'pchilik odamlar bilan gaplashsam, aynan hokimning qarorini olyapti-da, to'g'ri ariza bilan sudga chiqyapti. Sud ishini ko'ryapti. Qarasa 2022 yilda qabul qilingan qaror bu yil 2023 yil oradan 1 yil o'tibdi. Demak, ma'muriy sud ishlab yurish to'g'risidagi kodeksi 186 moddasini qo'llayman deb arizangizni rad qilyapti. Shu joylarida siz aynan mana bu to'g'ri 2022 yilda qabul qilingan, lekin mani qo'limda mana 2023 yilda men bundan xabar topganman, mana hujjatim deydigan bo'lsangiz, u da'vo muddati, ya'ni o'sha 3 oylik muddat sizga qo'llanilmaydi. Mana shu taraflarga rioya qiling, yurtdoshlar. Shunda biz mana shu ortiqcha fikrimiz, ortiqcha har xil gumonlarimizdan yiroq bo'lamiz. Rahmat e'tiboringiz uchun.